Aka, 30 ga bering, olib ketay. Uka, mana meni mashinam xohlagan narsani qo'yaverman. Больше 30, tushundingmi? Ishtir sanaymi 30 ga. Akalar, kechirasizlar, savdoylarga umuman aralash niyatim yo'q edi. Voy, teshib oldim, mo'lon qulog'im bilan sizga foydam tegadiganga o'xshayapti aka. Kerakmi? E, qo'lingni ol, klient tarafdaman. Родной. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Qanaqa mashina olyapsiz? Malibu. Молодец, iflos, yomon yarashadi Malibu aka. Ismingiz nima? Abdulaziz. O, svetofor to'xtasa, mola Abdulaziz Malibu olibdim deydi, oshlaringiz hammasi shimini yirtib yuboradi aka. Qulluq bo'lsa aka, nechi pul deyapti? 32 beraman deyapti. Aka, shitir 33 beringda, oling 36 ming kecha yalinib klientlar qator turgan. Oling, oling, men qarab, oling. Aka, rozimi 33 ga barakami? Baraka. Bo'ldi, oldim. Olvordingizmi? Oldim, oldim. Oma shedri ekansiz, 1000 baland berib yubordingizmi? Ha, aka. Молодец, nechi pul sotding? 33 ga. Endi arzon sotib qo'ysam uka maza qilsin, ha. Aka, sizni ham rozi qilaman, 1-2 Aka, so'm berib. 1 so'm pulus kerak emas. От души, aka, от души. Bo'ldi. Qo'lingni ol, klient tarafdaman. Foydam tegadi sizga aka. Rahmat. Aka, mashinangiz ashina turibdi. Kecha olib ketdim. Dadamga yoqmadi, olib qolgan aka o'zingiz. Endi uka, dadangizga yoqmasa men olib qolmayman, o jon uka, sotdim, sotdim. Yo. O, endi butun bozorni boshinglarga kiyib, ishtonlardan kiyib baqir-chaqir qilib yuboryapsizlar. Foydam tegadiganga o'xshayapti, nima bo'lyapti? Tegadi, keldingizmi aka, bormisiz? Keling. E, kimsiz siz uka? Keldingmi, Alash? E, qo'lingni ol, klient tarafdaman. Nima bo'lyapti uka? Kecha Malibu oldim aka. Billa o'zi yordam berib yuboruvdingiz. Dadamga Ey, yoqmadi. uka, Malibu ham ol, ham jon uka. Akangiz jaynami? Kim aytdi sizga Malibu oling deb? O'zingiz aytdingiz aka, zo'r mashina, Abdulaziz desa. Ha, ukajonim, modadan qolgan narsalar nima qilasiz gaplashib? Nechi pulga oldingiz? 33 mingga oldim. O'ta balandga olyapsiz uka. Bir maslahatlashmaysizmi men bilan? Men sizga maslahat bermaymanmi? A, 33 berdingiz-ku ming. maslahat. Yo, shah chiqdimi men? Shah chiqdim uka. Bitta suvni sovib olasizlar, eshilib yura orasizlar uka. Qo'ysanglarchi, baringlarda olsa kredit qog'ozlar bor uka. Kredit to'lamaysizlar bundan kerak. O, aka, olib bo'lsa o'zi mana shu Nima Malibu. qilyapsan? E, olmayman deyapman hozir. Ya, olib qo'y uka, kuymasin endi. Olib bo'lsa aka. Endi O'zing ayt, o'zing. Bu bitta narx aytaman. Aha. Siz ham kuymaydigan. Bo'ldi. Shuni 17 ming ber, Malibusini olib qol ukani.